Uchinchi qism, 7-bob. Xolid Husayniyning Ming quyosh shu'lasi kitobidan. 1993-yil. Bahor. Erta tong. Maryam mehmonxonada derazasi oldida turgancha eri Layloni qanday qilib darchadan o'tishga ko'maklashayotganini kuzatib turardi. Layloning qappaygan qorni hatto keng paranji ostida ham yaqqol bilinib turardi. Rashid uning atrofida girdikapalak bo'lar, xuddi yo'l noziri singari xotinining har bir harakatini nazorat qilar. Sekin, yana ozroq, mana bu yerga oyoq qo'y, bo'ldi asalim, singari gaplari Maryamgacha yetib kelardi. Ular kechki payt qaytishdi. Rashid bu gal birinchi bo'lib darchadan ichkari kirdi va darchani qarsillatib yoparkan, orqada kelayotgan Layloni turtib yuborishiga sal qoldi. Tez va yirik qadamlar bilan uy tomon yurdi. Yuzlari ancha bo'g'riqqan, kayfiyati tund edi. "Ovqat bormi? Dasturxoning qani?" deya o'shqirib berdi. U bilan izma-iz xonaga Laylo kirib keldi. Qo'lidagi katta tugunni yerga qo'yib, eshik ortiga tashlab kelgan sumkasini olib kelish uchun yana tashqariga chiqdi. Oshxonaga chiqayotgan Maryam u bilan bir ko'z urishtirdi-yu, o'tib ketdi. "Quloqlarimni teshvoray dedi-ya", dedi oq sochlari to'zg'ib turgan Rashid, shishgan ko'zlarini ishqalab, bo'sag'ida turgan Maryamga zimdan nigoh tashlab qo'yarkan. Yig'lagan, chidab bo'lmaydi-ya. Tepadan bolasini qo'lida ko'targancha xonaning u boshidan bu boshiga borib kelayotgan Layloning allasi eshitildi. 2 oydan beri umuman uyqu yo'q, shikoyatida davom etdi Rashid. Xona xuddi xolajoyga o'xshab sasib yotibdi. Qayoqqa qarama chaqaloqning bulg'angan tagliklari sochilib yotadi. Maryam sezilar-sezilmas kinoyali iljaydi. "Hovliga olib tush", yelkasi osha baqirdi Rashid. "Toza havoga chiqsalaring-chi?" "O'pkasi shamollab qolsa nima qilaman?" Bu Layloning ovozi edi. Yoz kelib qoldi-ku." "Nima?" Rashidning tishlari g'ichirladi. "Tashqari issiq deyapman." "Ob tushmayman, bo'ldimi?" Yana allaning mungli ohanglari taraldi. "O'lay agar, shu yig'loqini bir kuni qutiga solib, Qobil daryosiga oqizib yuboraman. Xuddi Muso payg'ambarning go'daklik paytida Nilga oqizishganidek." Maryam biror marta chaqaloqni o'z oti bilan Aziza deb atamagan. Faqat yo bola, yo bo'lmasa hozirgidek yig'loqi deydi. Maryam ba'zan kechalari tepadan ularning dahanaki janjallari ovozidan uyg'onib ketardi. Shunda Maryam oyoq uchida tepaga ko'tarilar, eshik tuynugiga quloq tutardi. Eri ham doim Layloning befarosatligidan, uydagi besaromjonlik va qo'lansa hiddan, bola bilan bo'lib eriga umuman qaramay qo'yganidan nolirdi. Laylo ham o'z navbatida erining xonada chekishi, shang'illab bolaga uyqu bermayotganini aytib vijirlardi. Gohida tamomila boshqa sabab bilan jiqqanlashib qolishardi. "Doktor 6 haftagacha degandi." "Yo'q, hozir vaqt emas, tushunsangiz-chi. Iltimos yopishmang menga, bas qiling. 2 oylik bo'ldi-ku." "Ana aytmadimmi?" Uyg'onib ketdi. Ancha paytgacha chaqaloqning g'inshishi tinmadi. Yana bir muddat jimlik cho'kdi. Yana Laylo norozi ming'illadi. "Ana ko'nglingiz joyiga tushdimi endi? Nafsingiz qondimi?" Shunda Maryam soyadek sharpasiz yurib xonasiga qaytardi. "Balkim sening yordaming tegib qolar." "Men bolalarga qarashni bilmayman", derdi Maryam sovuqqonlik bilan. "Dadasi, anavi sut shishani olib keling, javonda turibdi. Aziza emmayapti, balki shishadan ichar." Chaqaloq bo'g'zi yirtilgudek bo'lib big'illardi. "Bu bola emas, naq dala komandirining o'zi. Hikmatyor bu. Ha, Laylo menga yana bitta Gulbiddin Hikmatyor tug'ib bergan." Kunlar o'tib borar. Laylo Maryamning ko'z o'ngida bolani emizar, tagligini almashtirar, tebratib allalardi. Keyin yana hammasi boshdan boshlanardi. Chaqaloq uxlab qolganida Layloni ifloslangan taglikni olib, kukunli suv solingan chelakka ivitib tozalar, keyin ularni dorga yoyib quritardi. Ba'zan eri aynan chaqaloqning narsalari sababli ham gapga olardi. "Anavilarni nimaga chetga qo'ygansan?" "Ular o'g'il bolaniki, bizniki qiz-ku."
Nima farqi bor? Hammasi pulga kelganmi? Onangni puli ketganmi ularga? Voy, sening gapirishing menga yoqmayapti. Bu oxirgi ogohlantirishim. Har hafta Laylo temir jomga isiriq solib tutatar, bola yotgan xonani tutunga to'lg'azib, balo-qazolarni quvib solardi. Layloning kundan kunga bola parvarishi tufayli boshqacha qiyofa kasb etib, ulg'ayib borishini ko'rib, negadir Maryam ham ancha eriy boshladi. Ba'zida u Layloning farzandiga qarab, yorishgan yuzlarini ko'rib, ich-ichidan sevinar, zavqlanar, ammo hech narsani sezdirmasdi. Ba'zida Laylo kechasi bilan uxlamay, ertalab ko'zlari qizarib tursa-da, uning yuzlaridan allanechuk xurramlik ufurardi. Qizalog'idagi har bir o'zgarish, har bir yangi harakat Layloda cheksiz hayrat, quvonch uyg'otardi. Voy, uning shaqildoqqa qarab intilishini qarang. Ko'rdingizmi? Voy, buni aqlliligini. Ha, gazetaga xabar berish kerak, ermak qilardi Rashid. Ana shunday holatlar deyarli har kechqurun qaytarilardi. Laylo qiziga qarab butun olam va uning tashvishlarini unutar, eri esa parvoyi palak edi. U qizg'ish burnini ko'tarib, chaqaloq tarafga bir rov ko'z tashlab qo'yar, keyin pishillagancha ovqatga yopishardi. Qiziq, bir paytlar mana shu qizcha endigina bu xonadonda paydo bo'lganida unga parvona bo'lib, bisotidagi bor shirin gaplarini to'kib solgan. Uning har bir savoliga erinmay batafsil javob qaytargan. Hali sochiq, hali sanchqi, hali qoshiq uzatib, aylanib o'rgilgan ham shu Rashid emasmidi? Layloning esa fikri zikri go'dagida. Xuddi har qanday balo-qazo faqatgina uning qiziga ko'z tikib turganga o'xshaydi. Ichburug'mi, zotiljammi, qizamiqmi, sariqmi, hammasidan xavotir olar. Ishqilib mening bolamga yuqmasmikin, deb bezovta bo'lardi. Qizingga ko'pam bog'lanib qolaverma, dedi bir kuni Rashid befarq qiyofada. Nimaga endi? Kecha radiodan eshitdim. Afg'onistonda har 4 ta boladan bittasi 5 yoshga yetmasdan nobud bo'larmish. Ha, qayoqqa? Senga gapiryapman. Qayt orqangga, qayt hoziroq. Keyin esa yelkasini qisib Maryamga qaradi. Unga nima jin urdi? Men bir yomon gapirdimmi? O'sha oqshom yarim tunda Maryam o'z xonasida bedor yotganida tepada yana janjal boshlandi. Odatan Qobulda saraton, issiq va quruq kelardi. Maryam derazani ochib qo'ydi. Qilt etgan shabada yo'q. Qaytaga bir uy chivin uchib kirdi. Tepada Layloning quloqni yorib yuborgudek qichqirig'i eshitildi. Izma-iz chaqaloq yig'ladi. Keyin tepa yotoqning eshigi zarb bilan ochildi. Maryam otilib chiqqach, yana nimadir qarsillab ketdi. Zum o'tmay Maryamning eshigi ostonasida g'azabdan oqarib ketgan Rashid ko'rindi. U oq lungda va qo'ltiq osti terdan ivib ketgan yengil ko'ylakda turardi. Qo'lida yosh xotini bilan to'yi oldidan sotib olgan yangi teridan ishlangan kamarini osiltirib turardi. Hammasi sening ishing, g'ishilladi u tarafga bir qadam tashlab. Hammasiga sen aybdor. Maryam sakrab turdi va qo'llari bilan ko'kragini to'sgancha devorga suyandi. Ilk zarba ham aynan ko'kragiga kelib tushdi. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi o'zi? Men nima qildim? So'radi u, o'zini zarbalardan himoyalashga behuda urinib. U nimaga meni o'ziga yaqinlashtirmayapti? Uni sen yo'ldan urgansan, sen. O'tgan yillar mobaynida Maryam erining hamma iddaolari, masxara-yu ta'nalariga xuddi chindan ham aybdordek miq etmay chidab kelardi. Ammo erining ko'zi g'azabdan yonib, qonga to'lganida, qo'lida kamar qarsillay boshlaganida, xuddi yo'lbars qafasiga tashlangan uloqchadek qaltirab qolardi. Hozir ham xuddi shunday bo'ldi. Avvaldan biluvdim, u sendan yaxshi narsa o'rganmasligini, o'kirdi Rashid kamarining to'qasini shildiratib. Bo'ldi, bas qiling, dafatan Layloning o'tkir ovoz jarangladi. Bo'ldi dedim. Uyga kir. Laylo joyidan jilmadi. To'xtating. Yo'qol dedim. Navbatdagi zarba Maryamning yuz ko'zi aralash tushdi. Shu payt kutilmagan holat yuz berdi. Laylo Maryamning qo'liga xuddi kanadek yopishib oldi. Hatto Rashid qo'lini ham qimirlata olmay qoldi. Urmadi.
biroq jon holatda qichqirdi. Yo'qol Qanjiq. Sizga o'sha narsa kerakmi? Kerakmi? Yuring, faqat tegmang unga. Iltimos qilaman. Maryam xuddi qoqqan qoziqdek joyida qaqqayib qoldi. Ular esa hamon bir-biri bilan olishib yotishardi. Shundagina Maryam zarbalar to'xtaganini his etdi. Rashid vahshatli qiyofada bir zum terga botgancha qotib turdi. Keyin kamar ushlagan qo'lini pastga tushirdi. Laylo esa hamon erining qo'liga yopishib turardi. Javob berasanlar, xirilladi Rashid. Hali ikkalang ham javob berasanlar. Meni shunchaki ahmoq qilib ketolmaysanlar. Yana o'z uyimda-ya, men bunga yo'l qo'ymayman. U Maryamga g'azab bilan tikildi. Keyin Layloni ko'ksidan itarib chiqib ketdi. Yolg'iz qolgan Maryam boshini yostiq ostiga berkitib, qaltirog'i bosilishini kutib yotdi. O'sha kechasi u 3-4 marta uyg'onib ketdi. Karti chor atrofda portlagan raketaning chinqirig'idan sapchib tushdi. Endi ko'zi ilinganida chaqaloqning yig'isi yana uyqusini buzdi. Keyin Layloning allasi, idishga urilayotgan qoshiqchaning jiringlashi qulog'iga chalindi. Yana uyqu bosdi. Ko'p o'tmay kuchli tashnalikdan uyg'ondi. Oshxonaga ketayotib, yo'lakda yotgan katta bir narsaga ko'zi tushdi. Diqqat bilan tikilib, Laylo bilan chaqaloq ekanini tushundi. Onasi uxlab qolgan, chaqaloq esa uyg'oq edi. Maryam kerosin chirog'ini yoqib, birinchi marotaba qizaloqning yuzlariga diqqat bilan tikildi. Sochlari, ko'zlari qop-qora, kipriklari qalin, yanoqlari pushtirang, lablari xuddi g'arq pishgan anor rangidek. Chaqaloq ham unga diqqat bilan qarab yotardi. Hiyol yonboshida yotgan go'dak unga qiziqish bilan qadalib turdi-da, mamnun chiyillab qo'ydi. "Ts", sho'rladi Maryam. "Oyingni uyg'otmagin tag'in. Yaxshiyam bechoraning bir qulog'i eshitmaydi." Qizaloq mitti mushtini og'ziga solib jilmaydi. Keyin esa og'zidan pufakcha chiqardi. "Voy, onang seni namuncha o'rab chirmab tashlamasa, shunday issiqda-ya." U ohista egilib, bolaning ustidagi adyolni ochdi. Uning ostida yana bir qavat adyol borligini ko'rib, hayratga tushdi va ayanchli bosh chayqadi. Ko'ksiga toza havo tekkan go'dak shodon qiqirlab, qanot qoqishga urinayotgan polapondek oyoq qo'llarini qimirlatishga tushdi. "Endi qalay? Yengil tortdingmi?" Maryam bolani joyiga to'g'rilab yotqizganida, qo'l barmoqlari bilan ayolning bashmaldog'ini ushlab olgandi. Go'dak ayolga qarata "Qu" dedi. "Xo'p, faqat qo'limni qo'yivor, yetar endi." Maryam barmog'ini ohista bo'shatib olgach, chaqaloq yana quvlab iljaydi va mushtini og'ziga soldi. "Namuncha xursandsan-a? Kulishini qara buni. Otang qo'rs, onang tentak bo'lsa-yu, sening kulishingni qara. Agar buni bilganingda hech qachon kulmasding. Uxla endi." Maryam o'rnidan turib, 2 qadam bosmasidan chaqaloq hiqillashga tushdi. "Hozir yig'lab olamni buzadi", o'yladi Maryam. "Ha, nima kerak senga? Nima xohlaysan?" Chaqaloq tishsiz milklarni ko'rsatib iljaydi. Maryam xo'rsingancha o'tirdi va bir barmog'ini to'la to'kis chaqaloqning ixtiyoriga topshirdi. Avvaliga go'dak yana xursandchiligini sezdirmoqchi bo'lgandek xushhol qiyqirdi. Oyoqlari bilan havoni tepkiladi. Maryam bolakay tinchib qolguncha qimirlamay o'tirdi. Mana, u shiringina bo'lib uxlab qopti. Hovlida haqqushlarning sayrog'i eshitilib turardi. Negadir Maryamning chanqog'i ham esidan chiqayozgandi. O'tirgan yerida qotib qolgandi. Aziza uyqusida ham uning qo'lini mahkam ushlab olgandi.